Mana bugungi bemorimiz demak ayol kishi 54 yoshda. Yo'g'on ichagini kolonoskopiya tekshiruv vaqtida juda ham katta razmerda polip aniqlanyapti. Bularning shikoyati demak qon kelishiga bo'lgan, axlat bilan inakda qon aralashi kelib turgan, lekin og'riq, hech qanaqa diskomfort kuzatmagan bular. Profilaktik maqsadda kolonoskopiya qilinganda mana yo'g'on ichagida razmeri где-то 3-4 santimetrlik uzungina oyoqchalari qalingina polip aniqlanyapti. Уже ranglari ham o'zgargan. Buni biz hozir shu turishda kuydirib olib tashlaymiz tagidan va histologiyaga beramiz. Demak, mana azizlar, yo'g'on ichagimizgacha mana polipni oyoqchasi boshlanyapti, uzungina. Hamda buni mana qizargan qontalash qismi mana polip. Buni vaqtida topib olib tashlanmasa, bu shu yomon sifatli o'simta, ya'ni onkologik kasallikka o'tib ketishi mumkin. Mana juda kattagina. Shuning uchun buni hozir shu tagidan kesib olib tashlaymiz. Hop, demak, mana polipni olindi. Tagi maxsus ishirilib, ichaklar mana bunday qilib kuydirib olinadi. Mana olingan joy. Qonash belgilari yo'q. Kuydirib olindi. Mana demak olingan polip. Yo'qda yotib turibdi. Demak, do'stlar, mana shunaqa yomon kasalliklarni oldini olish uchun bekarga kolonoskopiya har 5 yilda qilish kerak deyilmaydi. Chunki bunaqa o'simtalar hech qachon shikoyat bermaydi, unaqa kuchli. Og'riqsiz, mana hech qanaqa, faqat arda qon izlari bo'lgani uchun bemor murojaat qilib keldi. Vaqtida olindi. Shuning uchun sizlarga ham tavsiya qilaman. 30-35 yoshdan keyin har 5 yilda profilaktik maqsadda kolonoskopiya tekshiruvdan o'ting. Bu dunyo bo'yicha zolotoy standart, oltin standart tekshiruv hisoblanadi.